Assalomu alaykum aziz qadirdonlar, hamyurtlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Endi yaxshi o'tirmayotganlarni bilaman. Sabab bu bir Alloh ne'mati. Mana sovuqlar tushdi. Mana zo'r, bu ham bir kerakli narsa. Yerga maza, mana qor hamma yoqda. Allohimga bu yerda shukr. Baribir shukr deb qo'yaveramiz. Bir joyda ikkilanib qolaman. Nechinchi asrda yashayotganimizni esimdan chiqarib qo'yaman. 3-chi asrmi, 4-chi asr, 5-chi asr, nechinchi asrdamiz o'zi eslolmayapman. Sababi shu paytlar menimcha shunaqa o'tirilgan uylarning ichida svet, gaz bo'lmagan, internet bo'lmagan, umuman hech qanaqa ishlar bo'lmagan. Zo'r. Malatsi. Gapiyo. Свет, газ. Я вас люблю. Так держат. Босили газ. Молодцы. Зор. Жилиан, если холод и ганшли, вот. Халк дуас и ковасила. Я говорю, молодцы, рахмат сили. Уртола, так мы тебя назвали, если на наших копты, мам бы видео мрачат танки, а че что за балам, если это варло? Если это не надо было. Хулас, бу видео танки, так мы газ, свет, кипкоса, Men de bop qolmasam bu narsa. Berib yubormanglar. Svet gaz bizga kerak emas. Tushundinglar? Kerak emas. Biz mazza qilib o'tiramiz. Mazza. Rahmat sizlarga. Bermanglar, bizga kerak emas gaz, svet kerak emas. Ha, quyoshni ham to'sib qo'ysanglar zo'r bo'lardi. O'sha. Qanaqadir yo'l yo'qmi quyoshni to'sib qo'yish? O'ylab topaylik shuni. Ma, quyosh ham kerak emas bizga. Nima kerak?